Kasal jonning harakatida. Tabib pulning harakatida. Kasal kamaysa, tabib kasal bo'ladi. O'tmishda xalq tibbiy yordamni tabib Azaimxon, Parixon, Ishon, mullalardan olardi. Yengil-yelpi hayot kechirish yo'liga kirib olgan bunday shifokorlar xalqning bor yo'g'ini shilib olardilar u, ammo dardini davolay olmasdilar. Yuqoridagi maqolalarda shu narsa ro'y-rost ochib tashlangan. Bir kishi biror ishning bitishi tashvishida bo'ladi-yu, boshqa biroysa uning ishi bitishidan bir nima tamayidi bo'ladi.